chet elning ilg'or texnologiyasini joriy etish, bu borada xorijiy hamkorlar bilan o'zaro aloqalarni mustahkamlash muhim o'rin tutadi. O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligida Germaniya va mamlakatimiz o'rtasida O'zbekistonda aqlli qishloq xo'jaligi mavzusidagi onlayn seminar ana shu maqsadda tashkil etildi. Сколько гектаров получилось по их расчёту орошаемой сельскохозяйственной земли в Узбекистане? Tadbirda Qishloq xo'jaligi vazirligi mutaxassislari, O'zbekiston Respublikasi bo'yicha oliy ta'lim muassasalari, ilmiy ishlar bo'yicha prorektorlari va Germaniyaning xalqaro hamkorlik jamiyati vakillari ishtirok etishdi. Bu forumimizda muhim bitta masalani ko'rdik. Qanaqa usullar bilan, qanaqa tamoyillarga asoslangan holda O'zbekistonda aqlli qishloq xo'jaligini innovatsion rivojlantirishimiz kerak. Ilg'or davlatlarni tajribalarini o'rganish va bizda uni ommalashtirishimiz kerak. Haqiqatan ham hozir bo'lgan savollardan bittasi yer tuproq tizimimizda tuzilishimizda undagi minerallarni tarkibini o'rganish va mavjud holatini hisobga olgan holda keyin o'g'itlarni ishlatish, optimal ishlatish. Mana shu shunga o'xshagan savollar bilan ham murojaat qiling. Biz o'z tomonimizdan ularga o'zimizning tajribalarimizni gapirib berdik. Bu aqlli bog, bu dronlarni ishlatish, geoinformatsion tizim orqali tahlil qilish va ularni holatiga baho berib, uni monitoring o'tkazish. Bu nima beradi? Bitta mana shu loyihamizni o'zi shu qishloq ekinlari maydonining hozirgi holati unga qanaqa ishlov berishimiz kerak? Yer, uni ustidagi o'simliklar. O'sha ishlov berishimizlarni aniqlab olamiz. Qanaqa innovatsion texnologiyani ishlataylik. Shunday qilaylikki, shu o'simlik ko'p umr ko'rsin, ko'p hosil bersin. Video seminarda O'zbekiston va Germaniyada dehqonchilik amaliyotlari, tuproq va hosil sifati, yerlarni o'g'itlash tajribalari haqida fikr almashildi. Shuningdek, Yevropada ishlab chiqarilgan qishloq xo'jaligi texnikalari, ularning imkoniyatlari haqida ma'lumotlar berildi. Hozir biz Germaniyadan oldin Vengriya bilan qishloq xo'jaligida innovatsiyani rivojlantirish masalalari bilan ko'rdik. Mana shu xorijdagi qishloq xo'jalik mutaxassislarini, olimlarni O'zbekistondagi bo'layotgan jarayonlarga qiziqishi baland. Birga o'z bilimlarini, o'z tajribalarini kiritib, birga hamkorlik qilamiz degan juda ishonchlari ham katta, shunga intilish ham bor. Bu qishloq xo'jalik vazirligi tizimida ochiladigan bilimlar va innovatsiya markazlari ana shunga xizmat qiladi. Seminar yakunida o'zaro hamkorlik aloqalari kelgusida bardavom bo'lishligi bildirildi. Prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi Qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar milliy markazi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qarorida 2022 yil yakuniga qadar Niderlandiyaning Wageningen, Buyuk Britaniyaning Bangor va boshqa xorijiy yetakchi ilmiy markazlar bilan maslahatlar o'tkazgan holda ko'p tarmoqli ilmiy tadqiqot markazini tashkil etish ko'zda tutilgan. Unda yuqori texnologiyali laboratoriyalar, o'simliklar florasini o'rganadigan tahlil markazlari hamda qishloq xo'jaligining har bir yo'nalishi bo'yicha xalqaro maslahatchilar guruhi faoliyati yo'lga qo'yiladi. Xulosa o'rinda shuni aytish kerakki, qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar milliy markazi faoliyatini tashkil etilishi sohani rivojlanishida muhim qadam bo'ladi. Zero, innovatsiya bu kelajak degani. Yangi fikr, yangi g'oyaga, innovatsiyaga tayangan davlatning kelajagi esa porloqdir.